Andijonda 1-fevraldan Damas avtomashinalari bilan yo'lovchi tashish butunlay taqiqlandi. Lekin ular o'rniga hokimiyat va'da qilganidek yangi Mercedes-Benz avtobuslari emas, balki Toshkentdan keltirilgan eski Isuzu avtobuslari liniyaga chiqarilmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Andijon shahrida 200 ta Isuzu avtobuslari yo'lovchi tashish uchun shaharga chiqarildi. O'zbekiston avtomobil va daryo transporti agentligining Andijon bo'limi mulozimiga ko'ra, bu avtobuslar shaharda 1-fevraldan faoliyati taqiqlangan 4000 ga yaqin xususiy Damas avtomashinalari o'rnini egallashi kerak. Andijon shahri hokimligi o'tgan oy Damaslar o'rniga yangi Mercedes-Benz avtobuslari sotib olinishini va'da qilgan edi. Lekin andijonlik tadbirkor Ikromjonning ozodlikka aytishicha, shaharda Damaslar o'rnida paydo bo'lgan avtobuslarning aksari Toshkentdan keltirilgan eski Isuzu avtobuslaridir. Yangi ikkita ishda qo'yilib, undan keyin yani eski avtoyo'llar bor, Samarqand, Jizzax, Ashxobodlar deyiladi, atkaganda. Toshkentdagilar eski avtobuslar. Kanadada yashovchi o'zbekistonlik bloger Ulug'bek Ashurov ham o'z sahifasida Andijon shahrida Damaslar avtomobillarining qatnoviga taqiq qo'yildi. Mana ular o'rniga sotib olingan yangi avtobuslar deya ularni fotosuratini ham e'lon qildi. Damas haydab tirikchilik qilishadigan bolalar bor. Ular bilan bog'langanimda yaqinda 3-4 kun bo'ldi. Birisi aytdi, "Shu shunday bo'ldi, mana uyga tortib qo'ydim mashinani. Yurgiz shunayapti" dedi. Men aytdim, "Endi Damaslar yo'q bo'lsa yangi avtobuslar olishdi" dedim. Shunaqa xabarlar chiqdi. 200-300 ta avtobus oldik yangi degan narsalar chiqdi. "Sani aka, qanaqa yangi avtobus? Hech qanaqa yangi avtobus yo'q, bari eski ishlatilgan avtobus bor, bir yillardan olib tashlab ketishdi" dedi. Hozir shular qatnab yuribdi. Keyin men undan qiziqib so'radimda, "Shu menga reshofka rasmini qilib bergin shular" dedim. "Ko'paka" dedi, "o'sha kuni jo'natib yuboribdi o'sha rasmlarni, men uni keyin Facebookga qo'ydim." Bu haqiqatda bor narsa. Bu narsani oldin ham qilib kelgan bu hukumat. Masalan, Jizzaxdagi birinchi ochilgan trolleybus liniyasini o'sha Yevropadan vagon sotib olamiz deb grant olishgan, qaysiyam bir chet el bankidan grant kelgan, lekin o'sha Andijondan olib kelgan vagonlarni ishlatib shu liniya bekilib ketdi oxiri. Eski vagonlar yurdi, yangi vagon yurmagan zaten. Oldin ham bo'lib kelgan bu narsalar. O'zbekiston avtomobil va daryo transporti agentligining Andijon bo'limi mulozimi Ozodlik bilan suhbatda eski avtobuslar liniyaga vaqtincha chiqarilgani, yaqin oylarda yangi avtobuslar ham sotib olinishini aytdi. Hozir Andijon shahrida 96 ta yo'nalishda 400 dan ziyod avtobus yo'lovchilarga xizmat qilmoqda. Oddiy aholi esa arzon va ixcham Damaslarga ko'nikib qolganliklarini aytishadi. Bizda avtobuslarga o'rganmagan aka odam. Damaslarga o'rgan. Nimaga Damas o'rgangan odamlar nimaga avtobusni yoqtirishmaydi? Endi avtobus endi bo'lar bo'lmaganda, endi misol pastayanli, misol pastayanli keladigan bo'lib pastayanli avtobus yursa, o'rganadi. Lekin avtobuslar qo'yiladi, bir olib qo'yadi, unaqa narsaga odamlar zerikkanda. Ayni paytda ayrim Damas haydovchilari yashirincha faoliyatlarini davom ettirayotganliklarini aytishmoqda. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, Damaslarda yo'lovchi tashish kelajakda Namangan, Qarshi kabi O'zbekistonning boshqa shaharlarida ham taqiqlanishi mumkin.